dachalar. O, dacha mazada. Voqea hamma o'ziga xona tanlashi bilan boshlanadi. 1 minutga kech qolsang, Zaynat. Bu xona meniki. Kelur, joy bor. Yo, rahmat. tengdoshlar dachaga chiqqandan keyin hech kim bir-birini aytganini qilmaydi, lekin hammani aytganini qiladigan bitta bola topiladi. Bo'ldi, ovqat sen qilasan. Nima men qilaman? Sani qo'ling shirinda, ha? Mayli. Faqat idish tovog'ini silab yuvasizlar. Xo'p deb va'da berishadi, lekin Doim shunaqa qilasanlar. odatda dachadagi tong eng ovozi xunuk o'rtog'ingni falsh ashulasi bilan boshlanadi. Bunnana. Ovozingga sana nima qilgan? Xulilik. Nonushta hammada bir xil bo'lsa kerak-a? Hammaga ikkitadan tuxummi? Ha, yoniga kalbasa ham. Sardor, Dachaga dam olgani kelib hamma vaqtini uxlab o'tkazadigan yoki hech kimga qo'shilmaydigan bola hamma ko'rikda bo'lsa kerak. X bilan rolik olsang tezroq bo'ladi. Chaproqda olsa yaxshi-da. Hamma yoqqa burnini tiqib o'zidan bilag'on yasab oladigan bolani gapirmasa ham bo'ladi. Ket. Ketdik? men qara bolalarga indamay qo'yaver. Men suzishni bilmayman-da. Afsuski dachada haqiqat yo'q.